2012-yil sotib olganman. Biz qilamizda, mana bizda qonuniy turibdi-ku joyi. Ko'rib ham ko'z yumib sud o'tib ketdi shuni. Abrorov sudda shuna dedi. Pulim 20 ming dollar sarf qildim. Yana bir qaytadan sud chaqirdi. Inobatga olmasdan ulan foydasiga chiqazib beraverdi har doim. Shunda pulimni ham olganim yo'q, xarajatimni ham olganim yo'q. Endi men adolat so'radim suddan. Kimi 12-yil joy sotib olganman. 11 sotuq. Qayerdan? Namangan shahridan, Marolon ko'chadan, Buxor mahallasidan, mahallaning yo'parasida hamma hujjat qilib, notarius hujjatlarini qilib, hamma dokumentlarni qilib, qonuniy qilib sotib olganman. Rahbarxon degan ayoldan. O'g'illar bor edi ikkita. Bilib, Jo'rayev va Hafiza. 7 ta farzandi bor. Hammasi qo'l qo'yib notariusga qonuniy qilib hujjat abisini sotishlikka qonuniy qilib bergan. 3 yildan keyin sudga berishni boshladi. Farzand qamoqdan chiqib bo'lgandan keyin o'zi firibgar bo'lib qamalib ketgandi. Ya'ni qamoqdan chiqqandan keyin joyi qaytara olaman yana sandan deb sudga berishni boshladi. Noqonuniy sotib olgansan, men abam mo'ldagansan, uyimni olib ketgansan, qayerga qo'ydim bilmagan, nobinno deb da'vo qildi. Sud uni ekspertizaga jo'natdi Toshkentga. Toshkentdan ekspertizadan bordi sudga. O'ziniki hammasi qonuniy, o'zini shu qo'l qo'ygan, isbotlangan hujjat yana bordi sudga. Umuman birorta joyda noqonuniy joyi yo'q. Bu xotin hech qachon noqonuniy hujjat qilmagan deb o'sha yerda tahsilab aytib edi. Sud shunga ham quloq solgani yo'q. Qishloqdan kadastr qilgansan, qishloqqa hokimi qaror chiqargan deb o'shna deb aytdi. Qishloq hokimiga bordim bosh bloqqa, mashina dedi deb desam, bu qishloq joyi, aslida ona plani qishloqniki, rayonniki. Biz qilamizda, mana bizda qonuniy turibdi-ku joyi. Hech qachon shaharniki emas deb u aytdi. Uni chaqirishmadi sudga. Shaharkini chaqirishdi, uni chaqirishmadi. Bir tomonlamalik ko'rishdi. Man tomonga nuqul minus qilib ko'rishdi, ular tomonga plus qilib ko'rishdi. O'shancha hujjatlar, o'shancha narsalarni ham ko'rib ham ko'z yumib sud o'tib ketdi shuni. Hozir endi ularni nomiga qaror chiqazmaydi sud. Endi sudga yo'qsa, surib o'tib ketgan, u bo'lgan, bu bo'lgan deb rasa qilishdi. Prokuraturaga chaqirtdi nomini bir. Prokuraturaga yozdim. Qo'lidan kelmaydi, bir 10 yildan ham birini sud tortib ololmadi deb Abrorov sudda shuna dedi. Abrorov sudiga menga 10 yildan buni qo'lidan tortib ololmaysizlar. Bu narsa degandan keyin men xotirjam bo'lib qoldim unga. Abrorov gapiga ishonib qoldim. Xotirjam yuraverdim, yuraverdim. 2019-yilda, 2016-yil qaror men narsa qilmaganim hisobiga 2019-da na ko'chirishga meni qaror chiqazib berdi. Uni 18 ming dollarga sotib olganingizdan keyin u yerga nimalar qurdingiz? Necha pul sarfladingiz? O'zi asl oxlatxona bo'layotardi. Osaka, Musurxonda bo'layotardi. Men uni hammasiga 20 ming dollar sarf qildim. Ikkita Samsung ishlatdim 2 kun, ikkita Samsung ishlatdim. Bir nakata navis qurdim, uy qurdim, yopiq qilib, bir molxona qurdim kattaroq qilib. Keting, na o'zgartirib, undan keyin bir ishlab chiqarish, tikuv sex qilaman dedim. Mahalla kampiga kirdim, tikuv sex qilaman, o'ka mana shu 20 ta 30 ta mana shu mahallamizda ayollar ishlaydigan qilib dedim. Bu ham xursand bo'ldi mahalla kampdan, yaxshi bo'ladi uka, bizga ham bir obro'yimiz bo'lardi, shu bo'lsa deb. U ham xursand bo'lib turdi. Keting, ular mana shuna qilib dil g'ashlay qilib, to'pilan, bu janjal, ya'ni bu sotaman, bundan bandan o'lib, yana sotishga qo'yib haydor olib kelib o'sha qildi, mahalla kampdan bunga qarshi bo'lib kim so'rab kelsa, yo bu o'sha bolan joyi, o'sha qurgan, boshqa deb narsa qildi. Yana bir qaytadi sud chaqirdi. Sud chaqirib, qani guvohlaring, sen qurgan haqida dedi. Men ustalini olib bordim, yamasini. Ustala o'zi aytdi, mana biz qurganmiz, shu bola pul bergan, shu bola hamma narsani olib kelib bergan dedi. O'shani ham inobatga olgani yo'q sud keting. Uni ham inobatga olgani yo'q. Quruq yerida bino yo'q bo'lgan. Hech qanaqa bino bo'lmagan, qup-quruq yer bo'lgan, oxlatxona bo'lgan, o'zim tozalatib, o'zim qurganimdan keyin, qurbaganimdan keyin dokument qilib beramiz senga. Biz onamiz nomiga o'lishimiz kerak ekan deb, uni onasining nomiga o'lib, onamiz qurgan, onamiz o'qigan, dedomiz quddir o'tib ketgan, o'lib ketgan, onamizning nomiga olganmiz, falon pisu, ashna hujjatlarni hullasi soxtalashtirib, nasa qilgandan keyin chaqirdi-da sotuvni.
suv chaqirgandan keyin shu taqsilagan odamdan olib kelib qo'ysam, o'shani ham inobat qilgani yo'q. Ustol hammasi biz qurganmiz, biz qilib berganmiz, biz hamma narsani shu olib kelib bergan. Shuni ham inobat qilgani yo'q. Hamma hujjatlarimni ham ha, o'zi Toshkanga berdi ekspertizaga, qo'l qo'yganini ham inobat qilgani yo'q. Hukm qarorlarini ham, kadastr hujjatlarini ham hammasi qonuniy bo'lgan narsalarni ham inobat qilgani yo'q-da. Inobat qilgani olmasdan ulan foydasiga chiqazib beraverdi har doim. Bir marta o'sha viloyat sudiga berganda u qaytarib yubordi viloyat sudi. Mumkin emas bu deb. Yana boshdan qaytarib ko'r, xuddi shu narsani yana o'shandoq qilib yozib, yana sudga o'shandoq qilib berdi. Shuni rad qilibdi. Shunda pulimni ham olganim yo'q, xarajatimni ham olganim yo'q. Bular o'zi firibgarlik qilib, mana yil oxirida beraman pulingni, mana yil oxirida beraman, mana yil oxirida beraman qilib cho'zib muddatini, pulni ham muddatini o'tkazibdi firibgarlik qilib. Pul ham olganingiz? Pul ham olganim yo'q. Bir so'm pul ham olganim yo'q. Hatto qurilish qilgan qurilish materiallarim bo'rida edi, ichkarida yana burchasi bitmaganda, bitqizishga material olgandim. Temirlar, taxtalar, g'ishlar, pishirishlar bor edi. Hammasini sotib yubordim. Endi men adolat so'radim suddan. Sud uni Toshkanga yozdim sudga. Mana shunaqa adolatli qilib ko'rib beringlar deb yozdim. Ular surag o'tgan, buni biz ko'ra olmaymiz. Surag o'tgan deb ikkinchi marta radiy qaytarib yubordi. Oliy sudga yozdi, oliy sudga mana bir ikki marta takrorlab yozdi. Endi oliy sud shuni ko'rib qonuniy o'rganib chiqib, adolatli hal qilib bersa, shun hamma joyda bir yuzimiz yorug' bo'lardi. Sotuvga ayb emas-ku endi, sotib pul to'lab, qurilish qilib bir harakat qilgan ayb bo'lmaydi-ku endi. Shu aybni sotuvgan, sotuvganim aybim men endi. U o'zi kelingan manga sotib ol, iltimos, pul kerak, o'qim qamalib qoldi deb yalingan o'z uyimga kelib, sotib ol, pul ber deb. O'g'li Ibrohim degan o'g'li, Ismoil kesi qamalib qolgan firibgarlik qilib, pochchasini pulini ishlatgan ekan. Pochchasi to'palon qilib singlisini haydab yuborgan, yig'lab onam o'lib qoladi, iltimos shuni sotib ol deb yig'lab kelgan uyimga, undan keyin pul berganman. Hamma pulini berganman, keyin notariusdan o'tkazib berganman.